Hammaga assalomu alaykum. Dugonalar shouning navbatdagi soniga xush kelibsizlar. Bizning homiyimiz kristal savdo belgisi. Dugonalar shousining hamma qizlari kristal savdo belgisiga o'z minnatdorchiligini bildiradi. Biz boshladik sahnaga Ayzaxon bilan olim ekan taklif qilamiz. Qani ketdik. Demak, shoshilgan qiz haqida shular. Shaharlik bolalar shilqim bo'larkan, to'ygacha sevgi bog'da bo'larkan, to'y endi unga bir orzu havas. Bog'da yurganlar telegramga chiqarkan. Yigit bo'lsang sho'x bo' deydi. Juda ham bir sho'x do'stimga maslahat azizlar. Do'stim qizlarga ha deb gap otmagin. Akasidan kaltak yeb so'ng yotmagin. Shu qizga ko'z qisganingni akasi ko'rib qoldi. Sochlaridan ushlab olib chakaginga bir solda. Oshiq do'stim tur endi, basharangni ko'r endi. Ko'zing qisqincha bundoq bor qurtingni shim endi. To'ydagi qistirni san'atkorlarga bermay uyiga olib ketadigan xolalar haqida. Bormi shundaylar? Xo'p. Shunaqa mavzular topasizki Azizaxon. Odam xijolat bo'ladi uni chalishga ham xijolat. Albatta, albatta. Xolalar o'ynar sizlarga, xolalar kuylar sizlarga, xolalar sevar to'ylarini chaqchuqlardan oling bolalarga. Juda ham bir mehribon, mehri daryo, qalbi daryo. Shu Qashqadaryo, Surxondaryo taraflarida yashaydigan bir fermerning qo'shig'i. Tovug'imiz ochdi, jo'ja. Tovug'imiz ochdi, jo'ja. Keling, qovurib yeymiz boja. Sigirim tuqqan kecha, yana ichamiz go'ja. Seriallar ko'ramiz. Qoling shu kecha. Rahmat, rahmat. Azizlar, eslatib o'taman, bizda yana bir rubrika paydo bo'lgan, ya'ni dugonalar shousiga marhamat. Endi dugonalar shousida hamma ishtirok etishi mumkin. Shunchaki Instagram sahifamizga xatingizni, hazillaringizni yuboring azizlar. Demak, kutib oling, kelinlar. Qizlar, sizga hozir shunaqa sahna ko'rish ko'rsatishadi. Musiqaviy Farmon Bibi hamda uning kelinlari. Xo'sh, kimni nima gapi bor? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'p yasha, ko'p yasha. Fakte lepe derezani yok. Yasam-tusam qilib yalpayib o'tirsang, ro'zg'orga kim qaraydi? Yuragim seni ko'rsam, yuragim yuragim seni.
شیطان میسن ها؟ بخورم judayam haqqini tanigan ekansan bayram qilmoqchiman degin yashavore xo'p o'ylab topsan-da ularni yoshida erimning yuziga qarab gapirishga uyalardim. Ikkinchi qorayni to'ylarda ko'rdim. Katta rahmat deymiz. Yana keling degilar shousiga. Olqishlaringiz. Qizlar, sezdilam, homiy paydo bo'ldi. Bizani ko'rinishlarimiz o'zgardi. Liboslar ham paydo bo'ldi. Shuning uchun mana Anshola xonning libos ustasi Parvina xonga rahmatlar bildiramiz. Qizlarimiz 500 ga chiroyli emas, Larumga minnatdorchilik bildiramiz. Va mening libosim uchun esa Sofiya Artbayga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Demak, kutib oling, bugungi mehmonimiz Vohidjon Isoqov. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Tinchimaydigan qizlar. Keling akajon, keling. Rahmat. Yaxshi, hali, xursand hali, bilyaptilar qatga kelganlarni. Biz shunchaki keling, sizni ko'p qiynamaymiz va shartlarga o'tamiz. Shartlardan o'tsangiz, mana bunday ovoz eshitasiz. Aha. Ayo, bu mana telefonim ekan. Mana bunaqa ovoz. Yo'q, hazillashim, shunaqa ovoz eshitasiz. Bu degani qoyil, Vohidjon Isoqov. Hamma xursand. Men tayyorman. Oo, men tayyorman. Unaqada ketdik. Ijodingizni juda sevib o'rgandik. Muxlislardan iltimos qildik, savol yo'llashini Instagram sahifamizga. Yigitlardan kelgan savolni o'qib eshitiraman. Savol. Xoliq aka tushuntiring, Ulchiroyning akasiga qiynamasin, tursin endi va'dasiga. O'zim boray desam, qo'rqamanda akasidan. Demak, savol. Xoliq aka kim? Va iloji bo'lsa, uning telefon raqamini ayting. Bu Xoliq aka bizning mahallamizdagi oqsoqol. Mahallamizni boshda turadigan qo'shni qizni sevib qolgan edim. Uni juda ham otasi qassob, faqat oqsoqolimizgina meni tushunardi-da. Ota-onamga aytolmasdim. Akalarim ulardan qo'rqardi. O'shaning uchun oqsoqolga aytganmiz. O'shaning uchun Xoliq aka deb ularni ismlar. Qoyil, qoyil mana. Mahallaning kuchini qarang azizlar. Shuning uchun har bir inson mahalla menga nima deb berdi deb emas, men mahallaga nima berdim deb yashash kerak. Yana bitta savol, sizni qo'shig'ingizni eshitdik. Ko'chaga chiqadi tirikchilikda, nimalar bo'lmaydi yigitchilikda?
Savol, nimalar bo'lmaydi yigitchilikda? Qancha uzoqlarni yaqin qilasan, tuproqni ham elab oltin qilasan. O'zingdan o'tganin o'zing bilasan. Shuning uchun nimalar bo'lmaydi yigitchilikda? Bor, kuzatdik. Siz piramidalarga boribsizmi, Egiptga, to'g'rimi? Egiptga borganman. Misr bori o'zimizni oddiy Surxondaryoga o'xshaydi. Cho'lda faqat tuyalari bor. O'tda 7 mo'jizani biri anu piramida borligi uchun borganmiz. Lekin shunday borsiz bor-ku, sizga yoqmaydi. O'zimizni shunday Toshkent, Surxondaryoga qaytardik. Stop. Ahamiyat berdinglarmi? Misrda klip olganlar, lekin qiz Surxondaryoda. Men oydinlik kiritaman bu gapingizga. Chunki bizni olib yuradigan insonni git deydi o'tda. Borganimizda bizga yarim soat vaqt berdi-da. Yarim soat vaqt yetmadi klip olishimizga. O'shaning uchun orqamizga shunda piramida turgan joyda trek aytib oldik, 2 martami, 3 marta. Bo'ldi, vaqtimiz tugab qoldi. Keyin yo, bu juda ham yaxshi ma'lumot, lekin biz haqiqatni bilamiz. Egiptga, Misrga dam olgani borganlar va o'tda nimadir olib kelishlari kerak bo'lgan, shuning uchun klip olib kelib qo'yganlar. Zadno. Tushundinglar? Eng qizig'i, bekorga boshida Surxondaryoni maqtamadilar. Qiz Surxondaryoda. Bog'cha Isoq Misrda aylanib yuribdilar, lekin qiz Surxondaryoda. Ko'p qilinadi. Savol shundan iboratki, Afrikaga borsangiz, nima olib kelasiz? Afrikaga borsam, sirani olib borib, kanser qo'ydirtirardim. Azizlar, siz bilarmi shuni hukm gapirishni bu bolani? Chunki menga sizlar ilhom beryapsizlar. Ha, ya'ni shunaqa yonimdagi insonlardan ilhomlanaman. Shunday demasangiz ham bo'lmas edi. Bilib qoldingiz oxiri. To'r qator jonlijroq. Bog'ichon Isoqovdan qani ketdi? Duk-duk urar yuragim seni ko'rsam, duk-duk urar yuragim seni ko'rsam, tunu kun o'ylayman qaylarda bo'lsam, sensiz hech yasholmasman. Hey! Aysan! Bugungi mehmonimiz Bog'ichon Isoqov! Rahmat! Sağ olun. Sizni bekorga chaqirmadik. Aynan sizni muxlislar so'rashgan edi. Oqotdagi shahzodaga Bog'ichon Isoqovni chaqiringlar deb va mana azizlar sizlar uchun bugun Bog'ichon Isoqov. Kattakon rahmat. Hamda bizning sovg'amiz bor homiylarimizdan, kristal savdo belgisidan. Demak, bu ko'rsatuvga borib qo'rqib keldim. Mana shu qizdan qo'rqaman. Jodamni. Aynan siz uchun bizning homiylarimizdan sovg'a kristal savdo belgisi. San'atkor uchun juda kerakli narsa. Men shu fursatdan foydalanib sizlarga omad tilamoqchiman. Shu ko'rsatuv iloyim bardavom bo'lsin. Anu bir nechta ko'rsatuvlar 1 yil bo'ladi, 2 yil bo'ladi, keyin yopilib ketadi. U 10 yilligini nishonlash ham nasib qilsin. Sizlarga omad. Omad sizga. Assalomu alaykum. Bugun men sizlarga tashqi ko'rinish haqida maslahatlar berib o'taman. O'zingizga e'tibor bering. Birinchi o'rinda qomatingizni saqlang. Aziz kelinlar, sport zalga keldingizmi? Maqsadingizni hech qachon esingizdan chiqarmang. Maqsadingiz qaddi-qomatingizni saqlashdadir. Voy, o'zi bu yerga nimaga keldingiz? Boksör bo'lmoqchiman. O'zi bu yerga nimaga keldingiz? Voy, shunchaki o'tib ketayotgandim. Voy, nimaga keldingiz?
Bir oydan keyin qaynanam bilan jangimiz bor. Shuning uchun keldim. Voy, nimaga keldingiz? Voy, qaynanam ham shu yerda, boshqa zalda tayyorlanyapti. Uyda ish qiyim kelmayapti. Shuning uchun keldim. Qaynisi nima etdi? Bir marta kelish tekin ekan. O'shanga keldim. Voy, dugonamni ko'yiga sig'ishim kerak. Shuning uchun keldim. Voy, siz nega keldingiz? Voy, kuchli bo'lsang yaxshida, ering mabodo ichib kelsa, shundoq yelkangga ortib, uyga kirib ketasan. Ko'proq shug'ullansam, ko'proq ovqat yeyman. Spor o'ynadim. Ozsam erim ozg'inligimni tan oladi-da. O'zi ozgani kelmadim. Muskullar chiqargani keldim. Erimni qo'rqitib yuraman. Voy, kecha dugonamning uyiga borsam, eshigiga sig'masam bo'ladimi? Mashitim bor-u, anzgina yo'qotsam shunda kirib ketaman-da. Bor-u, umuman bekor keldim. Mana qara, terlab ketganimni qara. Undan ko'ra o'rtoqlarim bilan gapga bor, mazza qilib ovqat yesam bo'lar ekan, bola qornim ochib ketdi. Manamcha gapga borishini sen ham yaxshi ko'raman. Erim aytdi, bir ikki yil shunaqa yursang, oyimga o'xshab qolasan dedi. Mana qarang. Mana qarang. O'zichi, mana bu qiz bekorga turibdi. Shuni o'rniga men turishim kerak. Voy, shunda zalga kirgan qiz bundoq qarab, aniq osishim kerak deb harakat qilibdi. O'zi ayollarni zali bo'lsa, nima qildi mana bu qizlarni qo'yib? Ha, undan ko'ra, lozim ishtonli qizlarni qo'ymaydimi? To'g'risini aytayman. Ko'ra olmayapman. Mana. Voy, o'zi nimaga keldingiz? Qomatim buzilib ketmasligi uchun keldim. Sizchi, siz nega keldingiz? Voy, yetar endi. Xo'jayinim uchun harakat qiling. Sport bilan shug'ullandingizmi? Natija bo'lishi uchun har doim shug'ullanib turishingiz kerak. Ey, bo'ldi, boshqa kelmayman. Ertadan men ham kelmayman. Ozmayapman. Voy, bir marta kelsa bo'ldi deb o'ylovdim. Umuman ozmayapman, qara. Pantsak tarosiga chiqib ko'raydi, qara. Voy, ovoz bomba. Voy, u boshi semirib bora. Qara, chiqib ko'rchi. Ozmanma, bir kunda ozman deb o'ylagandim, ozmanma. Yig'lama, zot. Yig'lama, semirasan-ku. O'xshayaptimi? Rahmat. Mashqlarni qoldirmanglar, ozish uchun muntazam mashq qilib turish kerak. To'g'ri, mashqlarni qoldirmaymiz. Sizlar bilan Bahora Arslonova bo'ldi. Xayrlashmayman. Ko'rishguncha deb qolaman, aziz kelinjonlar. Nolar yopsiz, lekin nolar qolibdi xotin. Deb qo'ydim dadasi. Dumboq qaramiz. Xotin. Xotin ibrat bo'lmoqchi. Xotin, baxtligimizni qara. 4-chi qizimizni uzatdik. Ana baxt. Xarajatlar kam. To'rttasini uzatdik. Shunchina uyda ingichkilarga o'ynab Assalomu alaykum otajon. Assalomu alaykum oyijon. Men kelavdim. Ha!
Oyim. Oyim. Meni qaytagan. Meni qaytagan dadam. Xotin. Bugun chisol necha? Qoyir qizim. 7 kun bo'pti to'y bo'lganiga. Men 3 kunda qayta boraman deb o'ylagandim. Aytib qo'y. Qalin pulini qaytaradigan ahmoq yo'q. Voy dadajon, qanaqa qalin puli? Haligi kecha uyimizda tug'ilgan kun bo'lgandi. Qaynonam uydagilarni ko'rib keling deb jo'natuvdilar. Shunga keluvdim. Qaynonam qayta keldi. Voy ojon. Voy ojon. Yonin olma qizim. Yonin olma. Seni qaydagani uchun boltani olib borib hammasini maydalab maydalab tashlayman. Hozir amakinga telefon qilamiz. Alo. Sattor. Boltani olib kel. Jiyaningni kechasi ko'chaga haydab yuborishdi. Jiyaningni urib ona bola kaltaklab bir kun ko'chada yurgan qizim. Ertalab mana yetib keldi qizim. Boltani olib kel. Kel sattor. Voy sattor, nima qilamiz endi sattor? Oyi, aka. Voy ha. Nima bo'ldi? Sattor. Sonu jiyaningni. Qo'shnilar bilan birga ko'chaga urib, tepib, haydab yuborishgan. Mama! Meni jiyanimni ya? Seni jiyaningni! Bor, boltani olib chiq. Men buni shunday qoldirmayman. Voydan! Nazimga qil! Nima umidlarda o'qitgansiz, dadasiz? Voy, voy, oyijon! O'qitmagansiz-ku! Ey, ana! O'qitmagan deb xo'rlashgan qizimni! Voy! Boltani olib! Sharofga telefon qil! Alo, Sharof? Seni jiyaningni xo'rlab, kechasi ko'chada yig'lab yurib, bugun yig'lab ketdi! Boltani olib kel! Hammasini maydalab tashlaymiz! Ha, kechirasiz! Mana! Men boshqa yoqqa tushib qolaman! Men buni bundalikcha qo'ymayman. Aka, aka unda qilmang aka. Endi yuragingiz. Endi aka, ularning uyidan faqat murdalar chiqadi. Aka! Aka, aka, meni jiyanimni ya. Oyi. Ota. To'g'ajon. Vaqtim bo'ldi shekilli. Erim oldiga qaytaman. Sizlarni sog'ingandim. Rosta sog'ingandim. Ko'rgani keluvdim. Ay, to'xtar! Qavatni tashlabsiz. Eshuvake. Nimaga mana chaqiruvdingiz? Bo'lti keragida go'sht to'raymiz deb. Bo'lti yo'q edi-ku. Lekin yomon qo'rqitdi-ku. Qaytib kelmaydigan bo'ldi. Hoy, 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 chaqiring. A, keling, choy, choy, choy qani. Hamma dugonalar, oilangizni asrashingizni iltimos qilib oladi va hozirgi sahna ko'rinishimiz ham shunga bag'ishlangan. Azizlar, avvalambor oilangizni saqlang. Oila bu muqaddasdir. Sizlar bilan esa bugun dugonlar shousi bo'ldi va biz bugun tugatdik. Lekin sizlar bilan xayrlashmaymiz. Bir haftadan keyin yana ko'rishamiz. Xayr, azizlar, salomat bo'ling.